mamlakatimizda ishsiz va band bo'lmagan fuqarolar ayniqsa xotin qizlar va yoshlarning bandligiga ko'maklashish ularni mehnat bozoridagi kasblarga yo'naltirish maqsadida muntazam ravishda bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkalari tashkil etilmoqda navbatdagi ana shunday tadbir termiz davlat universitetida viloyat prokuraturasi tashabbusi bilan o'tkazildi mamlakatimizda ishsiz va band bo'lmagan fuqarolar ayniqsa xotin qizlar va yoshlarning bandligiga ko'maklashish ularni mehnat bozoridagi kasblarga yo'naltirish maqsadida muntazam ravishda bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkasi tashkil etilmoqda navbatdagi mehnat yarmarkasi termiz davlat universitetida viloyat prokuraturasi tashabbusi bilan tashkil etildi bu mehnat yarmarkada 180 dan ortiq <laughs> korxona tashkilotlar o'zlarining 1300 dan ortiq bo'sh ish o'rinlari bilan ishtirok etmoqda bu yerda ishsiz fuqarolarning bandligini ta'minlash ish izlab yurgan fuqarolarga o'zlari lozim topgan kasblarni egallab bandligini ta'minlash choralari ko'rilmoqda korxona va tashkilotlardan tashrif buyurgan vakillar o'zlarida mavjud bo'sh ish o'rinlari haqida batafsil ma'lumot berishdi mehnat yarmarkasi davomida 500 nafarga yaqin fuqarolar ishtirok etdi ularning aksariyati esa termiz davlat universiteti talabalari hisoblanadi ma'lumot o'rnida qayd etish joizki joriy yil termiz davlat universitetini 6309 nafar talaba bakalavr bosqichida yakunlaydi 841 nafar talaba esa magistratura bosqichini tamomlaydi mehnat yarmarkasi davomida 15 nafarga yaqin talabalar kompyuter texnologiya egalari qurilish materiallari it dasturchiligi haydovchilik payvandchilik arxitektura kabi o'z yo'nalishlari bo'yicha shartnomalar tuzishga kelishib olishdi ellik nafariga mehnat bozorida talab yuqori bo'lgan kasblarga tayyorlash uchun yo'llanmalar berildi mazkur mehnat yarmarkasi nafaqat talabalar balki ayollar uchun ham foydadan xoli bo'lmadi masalan oyshahar to'raboyeva ham anchadan buyon ishsiz edi bugun u ham ko'plab yurtdoshlarimiz qatori ishga joylashishga muvaffaq bo'ldi termiz shahridagi o'ninchi umumiy o'rta ta'lim maktabiga o'zim mutaxassisligim bo'yicha geogra fani o'qituvchisi bo'lib qabul qilindim barchaga rahmat mana shu mehnat yarmarkasini foydasi bizga juda katta bo'lyapti nafaqat men kabi o'qituvchilar balki hamma mana kelayotgan o'sib kelayotgan barcha yosh talabalarimizga ham bu mehnat yarmarkasini foydasi juda katta deb o'ylayman mehnat yarmarkasi davomida ikki yuz to'qson nafar ishsizlarga huquqiy maslahatlar berildi bu esa ularning ishga joylashishlarida uchrayotgan turli muammolar masalalarni bartaraf etishga xizmat qiladi